Endi maqsad qo'yayotganda nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Avvalambor musulmon odam maqsad qo'yayotganda maqsadi uni islomiy bo'lish kerak. Bu nima degani? Sizni qo'yadigan maqsadingiz sizni bu dunyoingizga ham, oxiratingizga ham manfaat keltiradigan, xayrli bo'ladigan maqsad bo'lish kerak. Ani yosh yigit kelib aytsa-ki, "Mening hayotdagi maqsadim biror bir video o'yindan dunyoda chempion bo'lish, dunyoda birinchi o'rinni olish" desa. Dolib qarasak, bu ham bir maqsad. Lekin bu maqsad bu bolani dunyosi uchun, oxirati uchun xayrlimi? Misol uchun foydasi bormi? Yo'q albatta, chunki bu bola o'sha o'yinni birinchi o'rinni olish uchun ertalabdan kechgacha nima qiladi? Vaqtini faqatgina video o'yin o'ynash uchun sarf qiladi. Lekin oxirat uchun misol uchun buni hech qanaqa foydasi yo'q. Bu dunyo uchun ham hech qanaqa foydasi yo'q. Ya'ni shuning uchun bizga qo'yadigan maqsadlarimizni bizani bu dunyomiz uchun ham, oxiratimiz uchun ham xayrli bo'ladigan, foydasi bo'ladigan maqsadlar bo'lish kerak. Yana bir tavsiya, qo'yiladigan maqsad maqsadning ortida nimaga degan savolga aniq javob bo'lish kerak. Kimdir misol uchun aytsa-ki, "Men boy bo'lish xohlayman" desa, bundan oldin biz aytdik, oxir-oqibat eng oxirida nimaga degan savolga bu Xudoning roziligini topish bo'lish kerak. Lekin birinchi darajada misol uchun nimaga u narsaga erishmoqchisan degan narsaga aniq javob bo'lish kerak. Ya'ni g'arbda ham aytishadiki, agar deydi qo'ygan maqsadingni deydi nimaga degan savolga aniq javobing bo'lsa deydi, qanaqa qilib erishish degan savolga javob topish oson bo'ladi deyshadi.